Ursangiz ham bo'lmaydi, so'ksangiz ham bo'lmaydi. Bir shapaloq olib bo'lmaydi. Men savdo qilgan, o'zi odam Olti aktyorsan, Sirimli Asadbek uzumini. Sirimli Asadbek yana trendda. Bunday qiling, to'xtang, qo'l ko'taraylik. So'rang tushiraman. Asadbek och bobo. Nimalar qilaysan? Husayn, kel hozir ko'r. Kel ko'r hozir, senga ham sotib ko'raman. Kel. Seni ham pulingni olib ko'raman. Bo'laveradi. Mongoliya Samara Yangi anaqa boshladi, Shvetsariya yuklab boshladi. Asadbek, Gapiring. o'sha gap uka, senga Aka 13 ming bo'lsa olavering. Bitta gapiraman. Mana Azam tog'am серьёзный bu yerda oldi berdi. Azam tog'am endi Azam aka qara. 11,5 ming, 11 ming qimmat uka. 12 mingga 300 so'm o'tasan. Senga? Menga qara. Bo'lmaydi. Yo, mana 12 mingga 300 so'm o'tasan, 12 ming o'tkazasan, 300 so'mni qaytishda menga berib o'tib ketasan. Oladigan odam ham oldinda turibdilar, oladigan odam. Menga qara, xolasang ber. Bering. Yo'q, bo'lmaydi aka. Ber. Ber. Yo'q, bo'lmaydi. Nima deysan? Menga qarang, Ha, aka. to'ppa to'g'ri. Ursangiz ham bo'lmaydi, so'ksangiz ham bo'lmaydi. Bir shapaloq olib bo'lmaydi. Akmal aka. Bering, e. Alo. Yo'ldan ham probka qilib yubordik. Ha, men savdo qilgan, o'zi odam Olti aktyorsan, Sirimli Asadbek uzumini. Sirimli Asadbek yana trendda. Ko'ring, nomer. Bobo, xursandmisan? Bitta so'rang. Bitta so'raman. Bitta so'rang. Oxirgi so'rashim, to'xta. Bunday qiling, to'xtang, qo'l ko'taraylik. So'rang tushiraman. 11 200 ga oldim. Rahmat uka. Bumi to'rtta kanali bor. Hayda admeniga, Qobil hojiga, qimmat xaladeniga, Qobil hoji. Puli naq. Sen fevraldan senga aka.